De Angelis Group hamda Five Mile River Films namoyish etadi. Willy Idol filmi. Yuliy Sezar. Suyukligim Kaliforniya. Va'da berganimdek, yoningiz sog'-salomat qaytishga harakat qilyapman. Aleziyani taslim bo'lishga majbur qilish uchun istehkom qurganimiz rost. Ammo dushman qabiladoshlari yordamga kelmasliklari uchun ikkinchi istehkomni ham barpo qilganimizdan xabaring bo'lmasa kerak. Bu maktubni seni xotirjam qilish uchun yozayapman. Dushman soni 10 barobar ko'p bo'lsa ham, g'alaba biz tomonda bo'ladi. Chunki urushda son emas, uzoqni ko'ra bilish muhimroqdir. Yoningga sog'-salomat qaytishimga zarracha ham shubham yo'q azizam. Qaytganda ham va'da qilganimdek, g'alaba bilan qaytajakman. Odamlarim toliqqanida har doim ham dam olishlariga izin beravermayman. Och qolganlarida har safar ham ovqat beravermayman. Ammo uzoqni ko'rish qobiliyatlari susaysa, o'zimnikini ulashaman. Ularga kuch bag'ishlagan sari g'ayratim oshayotganini his qilaman. Qabilalarni to'plash uchun 30 kun kerak bo'ladi. Zaxiramiz qancha qoldi? 27 kunga yetkulik don qoldi. 35 kunga yetkazishimiz kerak. Ovqat miqdorini kamaytiramiz. Qolgan don omborga joylansin. Hech kim belgilangan miqdordan ko'p yemasligi kerak. Hamyurtlarimiz safimizga qo'shilgach, galiyaliklarning soni rimliklarnikidan 5 barobar ko'proq bo'ladi. Omad kulib boqsa, rimliklarni Galiyadan batamom quvib chiqaramiz. Buning aksi bo'lsa, ularning quliga aylanamiz. Oqshomlari dam olamiz. Shahrimiz, oilamiz tarixi haqidagi hikoyalarni so'zlab beramiz. Yoki bo'lmasa shunchaki sukut saqlab charchog'imizni chiqaramiz. Ishimiz oson emas. Ammo eng og'iri kutish. Urushda eng og'ir narsa kutishdir azizam. Ko'pchiligimizni bu sukutda jaranglagan jang xitobi quvontirgan bo'lardi. Dushman bilan jang qilib, o'z kuchingga bo'lgan ishonching ortadi. O'z xayollaring bilan jang bo'lgan kurash esa mag'lubiyat bilan tugallanishi muqarrardir. Ba'zan Aleziyaga nazar tashlar ekanman, chinakam dushmanga ega bo'lish aslida yaratganning marhamatidir degan fikrga boraman. Ular ham xuddi biz kabi jasur jangchilardir. Ular ham xuddi biz kabi jon taslim qiladilar. Birodarlarimiz allaqachon kelishlari kerak edi. Agar ular kelishmasa, o'zimiz kurashishimizga to'g'ri keladi. Odamlarimiz haddan ortiq kam. Menimcha taslim bo'lganimiz ma'qul. Rimliklarga qul bo'lamizmi? Agar o'lsak, e'tiqodimiz ham o'ladi. Agar yashasak, qullikdami? Muhimi bu emas. Tirik qolsak, e'tiqodimizga xizmat qila olamiz. An'analarimizni farzandlarimizga yetkaza olamiz. Ma'budlar bandalari qatorida qullarni ko'rishni istaydilar deb o'ylaysanmi? Yeguligimiz qolmasa, ajdodlarimiz tutgan yo'lni tutamiz. Tirik qolish uchun keksaygan va nimjonlarni yeymiz. Keyin farzandlarimiz va ayollarimizni yeyishni taklif qilarsan. O'z birodarlarimizni yemaymiz. Oziq-ovqat yana bir necha kunga yetadi. Agar faqat erkaklarga ovqat berilsa, rimliklarni yengishning faqat bir yo'li bor. Ularni quvvatdan qoldiramiz. Ularga ayollarimiz va bolalarimizni beramiz. Shunda yegulik yana bir necha kunga yetadi. Agar ayollar va bolalar ularning qo'liga qullikka o'tsa,
Rimliklar ularni boqishga majbur bo'ladilar. Shu tariqa ularning oziq-ovqat zaxirasi tugaydi. Oilalarimiz bilan vidolashishimiz kerak. Bu ishni bugunoq qilishimiz lozim. Nima bo'lgan taqdirda ham ularning ortidan darvozalarni abadiy qulflaymiz va bu ma'budlar uchun qilgan qurbonligimiz bo'ladi. Darvozani oching, rimliklar. O'tinamiz. Darvozani oching. Darvozani ochinglar. Iltimos. Sezar, buyuk Sezar, bizga shafqat qil. Bizni ichkariga kirit. Sezar, bizga yordam ber. Odamlarni darvoza oldiga yuboring. Darvozalar yopilsin va qo'riqchilar ikki barobar ko'paytirilsin. Sezar, o'tinaman, o'ylab ko'r. Axir ular halok bo'lishadi. Bizga shafqat qil. Rahming kelsin. Dushmanni asrab qolish uchun o'z odamlarimni ochlikdan sillasini quritishni istamayman. Ularni Aleziyaga qaytarib yuboring. Uyingizga qayting. Keting.
Bu nima? Sho'rva. Bu sho'rva emas. Suv. Yillab jang qilib yetganimiz suv bo'ldimi? Ular uchun jon beryapmiz. Evaziga nima oldik? Hoziroq bas qilinglar. Rimliklar va galiyaliklarning farqi nimada? Intizomda. Biz bir butun bo'lib harakat qilyapmiz. Mana shu narsa bizga kuch beryapti. Sizningcha sizlar ochsiz-u? Men qorin qappaytirib yotibmanmi? Men ham sizlar yeyotgan narsani yeyapman. Men ham ochman. Ammo men maqsaddan voz kechgandan ko'ra tuproq g'ajishni afzal ko'raman. Bu gapdan har biringiz xulosa chiqaring. Hammangiz. Sen. Farzandlaringni qayerda katta qilasan? Ana, bu tepalikdami? Uying o'sha yerda bo'ladimi? Senchi? Ana, bu daraxtlar yaqinidagi yer. Istasang, u seniki. Sizlar bunga loyiqsizlar. Menga ishoning. Bu yerning yerlari unumdor yerlar. Sizlar bunga loyiqsizlar. Har biringiz o'z ulushingizni olasiz. Bu zaminga 9 yillik umrimizni bag'ishladik. Nahot endi chekinsak. Darvozani och. Sezar olib borayotgan urush jinoyatdir. U Rim nomidan jang qilyapti. Galiyaliklar bilan bo'lajak jangga uni o'zimiz yubormadikmi? Biz buni so'ramagandik. U chegaralarni mustahkamlash uchun yo'lga chiqqandi. Keyin binoyday soliq to'layotgan osoyishta qabilalarni mahv etish uchun sharqqa yo'l oldi. Bu ketishda ma'budlar nafratiga uchraymiz. Sezar Rimliklar bilan emas, Galiyaliklar bilan jang qilyapti. U bizga emas, biz unga xavf tug'diryapmiz. Konsullik vaqtida Sezar bizning roziligimizsiz necha marta qonun qabul qilgan. U senatni hurmat qilmaydi. Kechiktirmay. Hoziroq biror chora ko'rish kerak. Meni hech nima qilmaslikni taklif qilaman. Kassi. Butun Galiya unga qarshi bosh ko'tardi deding. U bunday katta qo'shinga qarshi tura olmaydi. Hech qachon. Qurollaning! Qurollaning! Boshlandi. Düşman darvozaga yaqinlashyapti.
U bizni askerlarni bu yerdan olishga majbur qilmoqchi bo'ladi. Qayerdan bilasan? Shaxsan men aynan shunday qilgan bo'lardim. Men uni mana shu yerda kutaman. Uning odamlari darvoza tarafdan hujum qilish uchun nihoyatda madorsiz. U otliq askarlarni mana bu yerga yo'naltiradi. Ittifoqdoshlari esa ikkinchi tarafdan hujum qiladilar. Ularning birlashishiga yo'l qo'ymaslik kerak. Aks holda tamom bo'lamiz. G'alaba yaqin birodarlar. Dushmanga qarshi turish kerak.
Olga! Çekin amız! Sezer, odamlaring seni ko'rishni istashyapti. Ushbu maktubni senga og'ir qayg'uga botgan holda yuboryapman, azizim. Yuliyaning muddatidan avval ko'zi yoridi va u qattiq og'riqdan azoblandi. Doyalar uning dardini yengillashtirishga urinishdi. O'g'il dunyoga keldi, ammo u juda nimjon edi. Doyalar uni asrab qolish olmadi. U senga o'xshardi. Chehrasidan ulug'vorlik ufurib turardi. Qizing bu fojiaga bardosh berishga harakat qildi, biroq uddalay olmadi. Pompey yolg'izlikni afzal ko'rib, senatni tark etdi. U Yuliyaning qabriga qayta va qayta yangi uzilgan gullar olib boryapti. Tongda Aleziyani ishg'ol etamiz. Darvozani oching.
Bu yerde birgina düşmaning bor. U ham bo'lsa qarshingda turibdi. Senga taslimman, Sezar. Ayollarimiz biz uchun jon berishdi. Odamlarimga shafqat qilishing uchun hayotimni senga topshiraman. Agar xalqim qirilib ketsa, millatim issiz yo'qoladi. Ma'budlarimizga ibodat qiladigan hech kim qolmaydi. Mayli. Xalqimni qullikka ol. Ammo ularni o'ldirma. Xalqing omon qoladi. Suyukli rafiqam. Didorlashuv onlarini yana biroz kutishinga to'g'ri keladi. Rimda bizni jinoyatchi deb e'lon qilishdi. Mark Antonio meni nomimdan senat bilan gaplashishga yubordi. Hali hech menikidek qo'shin Rimga osoyishtalik bilan kirib kelmagan. Shunday ekan, men ham istilo qilish rejasini tuzayapman. Men Rimga nizo emas, g'alaba olib boryapman. Senat esa bunga toqat qila olmaydi. Yaqin o'tmishda Sulla Rimning Rubikonni qo'shin bilan kechib o'tmaslik haqidagi muqaddas qonunni buzgan holda mamlakatga harbiy qo'shin bilan kelgandi. Nahotki o'tmishdagi xunrezliklar bizga saboq bo'lmadi. Hali hech kim Rim uchun sezirchalik jasorat ko'rsatmagan. Sizlar esa minnatdor bo'lish o'rniga asossiz ravishda uni konsul lavozimidan mahrum qildingiz. U imperiya hududini ikki barobar kengaytirdi. Sizlar esa undan taslim bo'lishni so'rayapsiz. Jinoyatchi aslida Sezar emas. Jinoyatchi senatdir. Senat xalq vakili demak. Senat o'z manfaatini himoya qiladi. Sulla ham aynan shunday degandi. Demak, Sulla haq bo'lgan. Biroq Sulla va Sezar o'rtasidagi farq kundek ravshan. Xalq Sulladan qo'rqardi. Sezarni esa e'zozlaydi. Xalq dardi haqida ko'p narsadan bexabarsan. Sen haqsan. Buni xalqning o'zidan so'raymiz. Rim xalqi, Sezarning sizlarga savoli bor. Sizning fikringiz u uchun muhim. U fikringizni eshitishni istaydi. Senatning aytishicha Senat xalq vakili emish. Ammo Senat Sezardan qurolni tashlab, Rimga sarkarda sifatida emas, oddiy fuqaro sifatida qaytishni so'rayapti. U qaytgach esa, Senat uni mamlakatga qarshi jinoyat sodir etganlikda ayblaydi. Sezarning qilgan jinoyati shuki, o'zini hayot quvonchlaridan mahrum qilib, hayotini xatarga qo'yib, 9 yillik umrini jang va harbiy yurishlarda o'tkazdi. Nima uchun? Rim xalqining hayotini yaxshilash uchun ibodatxonalar, kutubxonalar, bayram va musobaqalarning xarajati Galiyadan kelayotgan mablag' evaziga qoplanmoqda. Biroq senatorlarning fikricha Sezar shaxsiy manfaatini ko'zlagan emish. Xo'sh, aytingchi, agar u shaxsiy manfaatini ko'zlagan bo'lsa, nima uchun u haligacha Galiyada? Nima uchun chodirda yashayapti? Bu savolga o'zim javob beraman. Bu ishlarni u
bizlar yaxshi yashashimiz uchun qilyapti. Biror nima qilish kerak. Senatorlarning aksariyati hatto egarda ham o'tirib ko'rmaganlar. Ular nima deb o'ylashlardan qat'iy nazar. Rimning dushmanlariga nisbatan uningdek shafqatsiz va do'stlariga u kabi himmatli odamni ko'rmaganman. O'zimni rimlik deb ataganimda vatan uchun yelkama yelka turib jang qilish sharafiga muyassar bo'lganim o'sha buyuk inson ham o'zini shunday atashidan faxrlanaman. U inson o'z hayotidan ko'ra ko'proq sizlarni qadrlashni ko'p marta isbotlagan. Uning ismi Gay Yuli Sezar. Sezar! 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 Biron chora ko'rish kerak. Sezar qadimay Rimga kirib keladi. O'z oyog'i bilan kelishini kutib o'tirmaymiz. Qo'shin to'playman. Birinchi bo'lib hujum qilamiz. Uning qo'shinini bitta qoldirmay qirib tashlaymiz. Bizda ikkita yo'l mavjud. Yo Pompeyning armiyasi bizni qirib tashlaydi, yoki so'nggi 8 yilda uddalab kelganimizdek hayotimiz uchun birgalikda jang qilamiz. Men bir qarorga keldim. Rimga qaytaman. Rubikonni kechib o'taman. Kim men bilan boradi? Rimga qaytamiz. Masala hal. Ispan qo'shinlari Ostiyaga g'arbdan keladilar. Janubdan frakiylar, sharqdan esa makedoniyaliklar. Sezar Rimga yaqinlashyapti. U qanchalik yaqinlashgan? 2 kunlik masofa narida. Bo'lishi mumkin emas. Bebol shunday dedi. Sezar Rubikondan o'tibdi. Rimni tark etishimizga to'g'ri keladi. Qo'shinsiz uni himoya qila olmaymiz. Biz Yunonistonga yo'l olamiz. Harbiy kuchni ham o'sha yerda to'playmiz. Keyin esa uni Rimning o'zidayoq qo'lga olamiz. Kechikmaymiz va qaytishda senat ostonasida do'stlarimiz jasadini uchratmaymiz deb umid qilaman. Sezar! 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 Yangi senat Gay Yuli Sezarga hukmdor unvonini berishga qaror qildi.
Senat uning sharafiga 50 kunlik minnatdorlik ibodatini o'tkazishni lozim topdi. Davlat g'aznasi uning ixtiyoriga topshiriladi va umrbod konsul etib saylanadi. Menga nisbatan shohlardek munosabatda bo'lyapsiz. Ammo ishoning, bu unvonni men hech qachon qabul qilmayman. Men Sezarman va faqat Sezar. Galiyani shu tosh uchungina zabt etdim. Sezar. Sezar. Mart oyining 15-chi sanasidan qo'rq. Mart oyining 15-chi sanasidan qo'rq. Rim ahli boshingni tanangdan judo qilishimni talab qilyapti. Bir soniyaga ularni seni ko'zlaring bilan kuzatdim. Ularni qanday ko'rishimni sen qayerdan bilasan? Ularga nisbatan nafrat tuydim. Dadillikni saqlab qolishga qanday erishding? Seni ilk bor qishlog'ingda uchratganimda ko'zlaringda qat'iyat aks etardi. U hanuzgacha yo'qolmadi. Buni qanday uddalaganingni ayt. Qanday uddalading? Buni bilmoqchimisan? Ha. Men faqat dushmanlarim bilan jang qilaman. Seningcha biz bir-birimizga o'xshaymiz. Shu sababdan ham mening o'limimni ko'rish sen uchun og'ir. Ammo biz mutlaqo boshqa odamlarmiz. Men qachon to'xtash kerakligini, dushman bilan kurashish qachon befoyda ekanini bilaman. Menga iltifot ko'rsat. O'z jonimni o'zim olishimga izin ber. Rimlik olomon uchun navbatdagi tomosha bo'lishni istamayman. Men xalq istagini bajarishim kerak. Boshqa choram yo'q. Men esa hukmronlik tanlash huquqini beradi deb o'ylabman. Quloq sol. Eshityapsanmi? Men Aleziyadagi ayollarimiz va farzandlarimizning ovozidan bo'lak hech nimani eshitmay qo'yganman. Tushimda ham, o'ngimda ham. Faqat ularning ovozini eshitaman. O'tinib so'rayman. Menga qilich ber. Thank you.
Yaşasın Sezar! Yaşasın Sezar! Qatorlaringiz siyraklashib qolibdi. Odamlarim safingizga qo'shilishadi. Xalqqa bu odamlar senator bo'lganini qanday tushuntiramiz? Ularni tanlashmagan. Qonun. Qonun o'zgardi. Va unutmang. Xalq menga ishonadi. Safingizga 550 nafar odamim qo'shiladi. Galiyada ular bilan 8 yilni birga o'tkazganman. Men Pompey bilan jang qilish uchun Farsalga jo'nashim kerak. Rimni Mark Antoniyga ishonib qoldiraman. Bizning fikrimiz seni qiziqtirmaydimi? Arzimagan ishlar uchun diqqatingizni bo'lishni istamayman. Davlat ahamiyatiga molik savollarni muhokama qiling. Qora ro'yxatlarni kutyapsizmi? Bunday ro'yxat bo'lmaydi. Sulla o'z dushmanlarini o'ldirgan. Men esa ularni kechiraman. Yaxshi qoling. Shoshilinch tarzda ketishgan. Sezar sharafiga mushaklar otilsin. Rubikon daryosini eski do'stlarimni o'ldirish uchun emas, o'zimni dushmandan himoya qilish uchun kechib keldim. Xavfsizlik bizda intiqom emas, rahimdillik tuyg'ularini uyg'otadi deb umid qilaman. Hammangiz ozodsiz. Hayotimiz uchun Sezardan qarzdormiz. Nimadir dedingmi? Quloqimga chalingandek bo'ldi. Oliy janobliging uchun minnatdormiz. Burut, yur, ovqatlanamiz. Sezar, Pompey bilan yarash. U uzoq yillar davomida Rimni yana birgalikda boshqarishingizga ishonib yashadi. Va nima? Va Yuliya sizlarni birlashtirishiga umid qilgan edi. U Yuliyani sevgani uchungina menga toqat qilardi. U Yuliyada seni ko'ra olgani uchun ham uni sevardi. Yuliyaning o'limi u uchun dahshatli zarba bo'lgani haqida gapirgandi. Do'stligingizning poyoni esa hayotining poyoni sanalishini aytgandi. Uning o'zi totuvlik tarafdori bo'lsagina, u bilan yarashishim mumkin. Men Rimga osoyishtalik olib kelishni istayman. Odamlar yetarlicha jang qilishdi. Menga yordam berasanmi? Qanday yordam berishim mumkin? Rimga qaytib ishonchli vakilim bo'lishingni istayman. Agar tinchlik istasang, senga xizmat qilishni sharaf deb bilaman. Pompey Misrga yo'l oldi.
Mısır podshosi 12 yaşar bola bilan 18 yaşar kızını taxt uchun janjalda qoldirib bo'lib ketdi. Ptolemey va Kleopatra'ni aytyapsanmi? Ko'proq qay biridan xavfsirash kerakligini bilmayman. Kemalarni tayyorlashga yordam ber. Qo'shin bilan borishning keragi yo'q. Pompey Mısır'ga yolg'iz ketdi. Uning qo'shini Utikaga yo'l oldi. Amakin Katon bilanmi? Ha. Ishon menga, Brut. Tinchlik istagan inson albatta unga erishadi. Iskandariya, Misr. O saroy ostonasida o'z odamlari tomonidan o'ldirildi. Aytishlaricha Patsini ularni pora bilan og'dirib olgan emish. Yoki Sezar. Birgina dushman qoldi. Men Patini, hukumat kengashining rahbariman. Shoh Ptolemey nomidan seni mamnuniyat bilan qarshi olaman, Sezar. Shohingiz g'oyat saxiy. Ammo ko'rib turganingizdek, o'zim bilan otlarni olib kelmaganman. Bu donlar sening odamlaring uchun, Sezar. Odamlarim ochiq osmon ostida ovqatlanmaydilar. Bizni qulay tarzda saroyga joylashtirishingga shubham yo'q. Senga ochig'ini aytaman, Sezar. Ptolemey o'z hayotidan xavotirda. Misrda tartibsizlik hukm surmoqda. Shu sababdan ajnabiylarni saroyga qo'ymaydi. Ammo tabiiyki, seni saroyda ko'rishdan shod bo'lganmiz. Odamlarimni-chi? Ularni ham. Patini, sen shohning qaror qabul qilishida maslahatgo'ylik qilishga urinmayotgandirsan. Shoh hali bola, janob. Uni ham, meni ham af et. Biz sening ittifoqdoshlaring va qarorlaringmiz, buyuk Sezar. Biz Rimning manfaatini o'ylab ish ko'ramiz. Bizning hadiyamizni keltir. Bu Pompeyning uziki. O'zi qayerda?
Bundan mamnun bo'lasan deb o'ylagandik. Kechirasan Sezar. Huzuringa shoshilinch maktub bilan Kleopatraning cho'risi keldi. Kiraversin. Maktubni o'qib berishimni istasang, qo'riqchingga javob ber. Kleopatra mendan nima istaydi? Kleopatra homiylik qilishingni so'rayapti. Homiylik? Pateni uni o'ldirmoqchi. Pompeyni o'ldirgandik. Shuning uchun cho'ralarning libosida kelibsan-da, Kleopatra. Sendan boshqasiga ishonmayman. Shu sabab yoningga keldim. Nima uchun Patini seni o'ldirmoqchi? Otam mamlakatni men boshqarishimni istagandi. Vasiyatda shunday deyilgan. Patini boshim uchun narx belgilagan. Har qanday xizmatkor meni o'ldirib, mukofot olishi mumkin. Sezar. Ikkimiz o'xshashmiz. Sen Veneraning o'g'lisan. Men esa Isidaning qizi. Bizlar benazirmiz. Shunday ekan, biz bir-birimizga yordam berishimiz kerak. Meni yo'ldan ozdirishga urinyapsanmi? Urinmayapman. Men yo yo'ldan ozdiraman. Yoki yo'q. Chiroyim bilan seni maftun qilish niyatim yo'q. Menda undan-da o'tkirroq qurol bor. Bu mamlakatim. Misr va Rim bir-biriga o'xshamaydi. Rim erkak. Misr esa ayol. Rim yorug'lik bo'lsa, Misr zulmat. Misr Rimning bir bo'lagi emas. Hozircha albatta. Meni malikaga aylantir. Shunda sharq bilan g'arb birlashib, ma'bud va ma'buda dunyoni boshqargaylar. Tiling xuddi ilonnikiga o'xshaydi-ya. Sinab ko'rmoqchi edim, ehtimol zaharlangandirsan. Xo'sh, bo'lsam yoqdimi? Yo'q, ammo Galiyaning ta'mini tuydim. Men bilan Misrda qolasanmi? Misrda, Rimda yo'q, nima bor? Rohat baxsh yarim oy haqida eshitmaganmisan? U yerda nima o'sadi? U yerlar bo'lajak shohni o'stirish uchun yetarlicha unumdor deb o'ylayman. Agar shubha qilayotgan bo'lsang, urug' sochib ko'r. Rimga qaytgach, menga xiyonat qilmaslikka so'z ber. Hech qachon. Ammo men oilaliman. Shu siz ham ayolimga sen tufayli xiyonat qilyapman. Bu yerdan ketaylik. Siyosatdagi sadoqat bilan oilaga bo'lgan sadoqatning farqi nimada? Seningcha uning ta'siri ziyon keltiryaptimi? Uningdek nafsoniyati kuchli odamni bilmayman va u maqsadi yo'lida hech narsadan qaytmaydi. Uni jodugar deyishadi. Uzoq vaqt o'zingizni chetga olib yurdingiz. Bordi-yu Sezar shoh bo'lishni istab qolsa, unga to'sqinlik qilarmiding? Unga tojining keragi yo'q. Shunga qaramay, Rimda ortiq shohlar bo'lmasligi uchun har ishga tayyorman albatta. Xayriyatki Sullaning o'limi bilan birga uning zolimona hukmronligi barham topdi. Odatda shohlarning hukmronligi otadan o'g'ilga meros o'tadi.
Ajdodlarimiz bu qanday xavf tug'dirishini yaxshi bilishgan. Va o'sha ajdodlaring shoxlarni quvib chiqarish uchun kurashishgan. Ular Rimni ozod qilish uchun har narsaga tayyor bo'lishgan. Men ham tayyorman. Sendan ham aynan shuni eshitmoqchi edim. Demak, bu shunchaki bir taxmin. Bu haqda boshqa hech kimdan eshitmadim. Hammaning og'zida shu gap burut. U bilan toj o'rtasida endi faqatgina amakin Katon turganini ta'kidlashmoqda. Sezar Katonga tegmaslikka va'da bergan. Seningcha Sezar va'dasini buza olmaydimi? Nahot shunday pallada o'zining emas, sening manfaatingni o'ylashga ishonsang. Bordi-yu Katon o'lib, Sezar tojga egalik qilishni istab qolsa, birinchi bo'lib o'zim unga to'sqinlik qilaman. Biroq dalil bo'lmaguncha hech nima qilmayman. Katon qal'asi, Shimoliy Afrika, miloddan avvalgi 46-yil. Tezroq! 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 Ota. Qilichim qani? Uni olib qo'ygandim. Nega? Aytgandingizki, agar Sezar jangda g'olib chiqsa, o'zingizni o'z o'g'lim meni qurolsiz holda dushman qo'liga topshirmoqchiman. O'g'lingiz yashashingizni istaydi. Shu sabab chorasiz qolishim uchun qilichimni yashiryapsanmi? Men aqldan ozganmidimki, o'zimni himoya qilish imkoniyatidan meni mahrum qilsang? Sen uchun otamanmi yoki o'g'il? Balki mutlaqo himoyasiz qolishim uchun qo'llarimni ham bog'larsan.
Uni izzat hurmat bilan dafn etamiz. Uni o'zim dafn qilaman. Mamlakat unga ehtirom ko'rsatmoq lozim. Qaysi mamlakat? Rimmi? Sezarning Rimmi? Sendan ehtirom ko'rmoq o'z nomini bulg'ash bilan teng. Otam va oilam nomidan buni rad etaman. İltimas, bu yerdan ket. Katonning nomini ma'budlarnikidek e'zoz bilan tilga olmog'imiz lozim. U noqobil inson. Sezarning qo'liga tushmasligi uchun o'zini o'ldirdi. Katonning nomi ulug'langani sari Sezarniki shunchalik pastga qulaydi. Biroq yordamga muhtojdek ko'rinmasligimiz kerak. Ha. Odamlarga o'z fikrini singdirish katta san'at sanaladi. Inson qarorini o'zi qabul qilganiga amin bo'lsagina qat'iyati ortadi. Burut bizga aynan shuning uchun kerak. Xunrezlikdan so'ng xalqning qarshisiga chiqib, o'ziga ishontira oladigan faqat birgina odam bor. Ha. Biz bilan borishga ko'nmasa-chi? Menimcha, Burutni qanday ko'ndirishni bilaman. Menga yordamingiz kerak bo'ladi. Dunyoda uyimga o'xshash boshqa biror joy topilmaydi. Kalpurniya. Eringni quchoq ochib kutib olmaysanmi? Uzoq ayriliqdan so'ng eringni shu tariqa kutib olasanmi? Uni Rimga olib kelishga qanday jur'at etding? Meni hech kim boshqarmaydi, Kalpurniya. Kleopatra ham va hatto sen ham. Xalqqa ruhshunolik olib kelish orzusi qachon boylik ishtiyoqiga aylandi? Yuliya o'lganidami? Borar joyim yo'q. Men shu yerda qolaman. Ammo ortiq er-xotindek yashamaymiz. Nikoh qasamini buzayotganim uchun ma'budlardan af etishlarini so'rayman. Xiyonating uchun seni ham kechirishlarini istardim. Qush uyqu odamman degin, Brut. Sen ham. So'nggi paytlarda ha. Sening pok noming haqida xavotirlanib uxlay olmadim. Mana bu haqda biron nima bilasanmi? Dastxati tanish. Lekin bu kimlar ekanini so'rama. Bunday notinch davrda qarashlar tez o'zgaradi. Ulardan umrbod shubhalanishingni istamayman, Brut. Sezarni shoh bo'lishiga to'sqinlik qilishga va'da bermasang-da, ularni vijdonli odam ekaningga ishontirish uchun bor kuchimni ishga soldim. Unga senatda qarshi chiqishga va'da berdim. Ammo ko'pchilik Sezardek odamga faqat og'zidagina qarshi chiqish, unga tojni shaxsan topshirish bilan barobar degan fikrda. Men birinchi navbatda aqlga, so'ng his-tuyg'uga tayanaman.
Aytishlaricha his tuyg'ular bilan aqlni qorishtirish maqsadni pushga chiqararmish. Ba'zan qat'iyat bilan harakatga kirishish zarur. Sen halol insonsan. Ko'ngilchanliging va yuvoshliging ezgulikni himoya qiladi deb o'ylaysan. Maslagimni himoya qilayotganda aslo yuvosh emasman. Biroq sen menga Sezar tojini olishga intilayotgani haqida dalil keltirmading. Mart oyining boshida senatda bo'lasanmi? Yo'q. Men shu yerda bo'laman. Eshitishimcha, Sezar aynan o'shanda tojni talab qilarmish. Agar senat chaqirtirsa, borishim mumkin. Hamma gap shunda-da. Xalqning aytishicha, chaqirtirgandagina kelish ojizlik emish. Sezar kabi shafqatsiz hukmdorning homiyligini qabul qilish esa, u hayotimni saqlab qoldi. Seni o'z o'g'lidek ko'rgan qaynotang Katoning esa o'limiga sababchi bo'ldi. Rafiqang hamon motam tutyaptimi? Ha. Men ham. Demak, Katonning o'limidan qayg'uda ekansan-da. Ha. Qattiq qayg'udaman. Ammo shaxsiy tuyg'ular bilan ijtimoiy burch boshqa narsa. Ha, eshitishimcha ko'z yosh to'kib ma'butlarga sig'inarmissan. Ayolingni qadahini to'ldirib, so'ng esa uyquga ketarmissan. Sezar kelganda esa, yosh boladek uning ham qadahini to'ldirib berarmissan. Kim shunday dedi? Kim? Men Sezarga xizmat qilmayman. Men faqat va faqat Rimga xizmat qilaman. Ularni qat'iyatli odam ekaningga va Rimni sevishingga ishontirishga urindim. Ko'p marta shaningni himoya qildim va seni ulug'ladim. Senga qarshi so'z aytganlarni esa beayov aybladim. Biroq odamlarning o'z maqsadlari bo'ladi. Ular Rimdan shohlarni quvib chiqargan ajdodlaring haqida oliy fikrdalar. Ammo ular ajdodlaring ham ma'bud emas, oddiy odamlar bo'lganliklarini tushunishmaydi. İltimos, uyga ket. Shu yerda qolaman. O'zingni azoblama. Men azoblanmayman. Lekin u balki shuning uchun ketishimni istayotgandirsan. Shunday qilsang hamma uchun yaxshi bo'lardi. Hamma uchun nima yaxshi ekanini na sen, na boshqa birov biladi. O'z o'rnimni egallayman. Ayol kishi kundoshini ko'rishga haqli, shunday emasmi? Kaliforniya. Porsiya. Rimliklar, bu yerga Sezarning qaytganini nishonlash uchun yig'ildik. U o'zi bilan nafaqat Malika Kleopatrani, balki Misrni ham olib keldi. Chunki u Misrning qiyofasini o'zgartirishga muvaffaq bo'ldi. Misr dunyodagi eng badavlat mamlakatdir. Endi esa u shunchaki Misr emas, bu Misr va Rim. Sezar! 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 Bu gapni avval ham aytganman va yana takrorlayman. Men Rim shohi bo'lmayman. Men shunchaki Sezarman. Saodatingiz yo'lida xizmat qilishim uchun menga tojni keragi yo'q.
Qo'lingdan kelganini qil va ma'budlarga ishonma. Men sen bilaman. Oz qoldi. Tez va bir tartibda harakat qilishimiz lozim. Sezarning yoniga iltimosnoma bilan boramiz. Sen Kassi uning orqasiga o'tasan. Toki hammamiz Sezarni o'rab olmagunimizcha hech kim qilichini qo'lga olmasligi kerak. Har bir qilich aqalli bir marta Sezarning tanasiga sanchilishi lozim. Bordiyo rejamiz amalga oshmasa yoki bizni fosh qilishsa o'sha zahotiyoq qilich tig'ini o'zimizga qaratamiz. O'zimizni o'ldiramiz. Hamma rozimi? Bosh tortish uchun hali ham kech emas. Jasoratli bo'laylik. Brut. Nima uchun bir joyda tura olmayapsan? Kechikyapmiz, Sezar. Sezar.
Kaliforniya? Bu yerde nima qilyapsan? Tunda bexosiyat tush ko'rdim. Bugun uydan chiqma. Bugun uyimizga, yoningga boraman. O'z qoningni ko'lmagida yotganmishsan. Bu dahshatli edi. Menga ishon, iltimos. Tushlar, afsonlar hayotimizga ta'sir o'tkazishiga yo'l qo'ymaslik kerak. Seni qo'yib yubormayman. G'ururimni chetga surib yoningga keldim, chunki men uchun seni hayoting muhimroq. İltimos, gapimga kir. Sezar, seni senat kutyapti. Men siz bir kun ham eplasha olmaydimi? Afsuski, sensiz hal qilib bo'lmaydigan ishlar bor, Sezar. Nahot kechiktirib bo'lmasa? Senatga nima deyman? Sezar xotini yomon tush ko'rgani uchun kela olmadi deymanmi? Do'sting sifatida Sezar, senga maslahat berishga haqliman. Senatni o'zing to'plading. Ular bilan uchrashing lozim. Ular seni kutishyapti. Borishing shart. Men uning yonida bo'laman, xonim. Yonidan bir qadam ham jilmayman. Kechroq yoningga boraman. Yaşasın Sezar! Yaşasın Sezar! Porsiya. Bugün yolg'iz qolgim kelmayapti. Butter. Sharob keltir. Ha, sharob ichamiz. Bugun qanday masalani ko'ramiz? Ikkita qonunning muhokamasi, Quester saylovi va Senat iltimosnomalari. Tushunarli. Saylovdan boshlaymiz. Saylovni boshlaymiz. Shaxsan men ishni iltimosnomalardan boshlashni taklif qilaman. Saylovdan boshlaymiz dedim. Lekin da'vogar Mark Octavi hali kelmadi. U holda iltimosnomalardan boshlaymiz. Marhamat. Bugun Brut Sezarning yonida ekanidan xursandman. Nima uchun? Shunda Sezarni pichoqlab ketishibdi. Sezar, quvg'inda yashayotgan ukamni af qilishingni so'rayman. Bu iltimosingni yaqindagina rad qilmaganmidim? Navbatdagi iltimosnoma.
qamoqxonaga jo'natilgan otamning gunohidan o'tishingni so'rayman. Uni qamoqxonaga o'zim jo'natganman. Meni so'zim qonun. Hoy qariya, Sezarga martning 15-chi sanasidagi baxtsizlikni bashorat qilganding. O'sha kun keldi, lekin hech nima bo'lmadi. Ha, o'sha kun keldi, ammo kun hali tugamadi. Men esa kelajakdagi nojo'ya ishlarimni kechirishingni so'rayman. Va sening haqqingga duo qilaman. Bas qiling! Sezar! Sen ham brut. Sezarning o'limidan so'ng Rim imperiyasi 15 yil davomida fuqarolik urushi iskanjasida qoldi. Qotillardan birontasi 3 yildan ortiq yashamadi. Ularning hech biri o'z ajali bilan o'lmadi. Kassi o'zini Sezarning ko'ksiga sanchilgan qilichi bilan o'ldiradi. Brut ham amakisi Katon singari o'z joniga qasd qiladi. Brutning o'limidan so'ng Portsiya aql hushidan ayriladi. U qaynoq ko'mirni yutib joniga qasd qiladi. Mark Antoniy va Kleopatra bir-birlarini sevib qoladilar. Sezarning jiyani Avgust ularni qo'lga tushirishga uringanida o'z jonlariga qasd qiladilar. Sezar va Kleopatraning o'g'li Sezarion Avgustning buyrug'i bilan o'ldiriladi. Galburnia qaytib turmush qurmaydi. Film O'zbekiston tarixi telekanalida o'zbek tiliga o'girildi.